Istarali inson 1948-yil 31-oktyabrda Buxoro shahrida tug'ilgan. San'atkorlar oilasida voyaga yetmagan bo'lsa-da, yoshlikdan aktyor bo'lishni orzu qilar edi va bu orzusi uni 1966-yilda Toshkent teatr va rassomlik san'ati institutiga yetaklab bordi. 1969-yil g'ayratli, shijoatli yosh rejissyor poytaxtimizning Abror Hidoyatov nomidagi drama teatriga ishga kiradi. 1995-yilda esa bu tinib tinchimas inson Moskva shahridagi Umumrossiya davlat kinematografiya institutida 1 yil malakasini oshirib, kinorejissuraga ham o'qib keladi. Rejissyorlik ijod mahsulotlari ko'p emas. Buxoro haqida 2 hujjatli film suratga olgan. Shulardan biri Buxoroning yubileyiga atab Abu Hafs Kabir olim va sufi haqida bo'lgan. 1973-yildan boshlab hozirgi kungacha Buxoro viloyat musiqali drama va komediya teatrining bosh rejissyori hisoblanadi. Lekin xalq uni nafaqat rejissyor, balki aktyor sifatida ham yaxshi tan oladi. Bugungi kunda u o'zbek kinoindustriyasida eng talabgor aktyorlar safiga kiritilgan. Uning ijodini o'zbek kinofilmlaridan tashqari xorij kinokartinalarida ham kuzatish mumkin. Suhbatda sayohat ko'rsatuvining bugungi mehmoni O'zbekiston xalq artisti, rejissyor hamda aktyor Ubaydulla Omon. Ubaydulla aka. Aslida familiyangiz Baqoyev, to'g'rimi? Lekin hamma sizni Ubaydulla Omon deb biladi. Sizningcha Baqoyev familiyasi u qadar jarangdor emasmi? Gap bunda emas. Gap shundaki, aslida dadamning familiyalari Sharipov bo'lishi kerak. Ya'ni men ham Ubaydulla Sharipov bo'lishim kerak. Lekin dadamni yoshligida ishxonaga yaznalar olib borgan pochalari. Kadrlar bo'limiga olib kirib o'zlari ketganlar. Kadrlar bo'limi boshlig'i rus bo'lgan. Isming nima degan? Amon. Familiyan bilmayman degan dadam. Yosh bo'lganlarda 14 yoshda. Kim olib keldi? Usta Baqo olib keldi buni. Ya'ni Amon Baqoyev bo'lib ketganlar dadam. Aslida Amon Sharipov bo'lishlari kerak. Biz ham Baqoyev bo'lib yurdik. Не ваша Россия киночадары келгенде Родина ждет, Ватан кутмоқда да. Мен икинчи бош ролни ижро этдим, Салбер ролни. Ошанда режиссер Хайрастан Аллан айтдики, Убайдулла ака, вы позволите, мы вас назовем не Убайдулла Бакаев, а Убайдулла Аман. Это так принято за границей. Два имени, свое и имя отца. Ну, а майли морозова дали. Чтобы лар мана Убайдулла Аман деп, nomimni qo'ydilar. Shu bilan boshqa rejissyorlar ham Ubaydulla Omon, Ubaydulla Omon. Shu bilan men xalqqa Ubaydulla Omon bo'lib tanidim. Astrolog, raqamshunos mutaxassislarining fikricha, odamni ism familiyasi uni hayotda qay darajada omadli yoki omadsiz bo'lishiga katta ta'sir ko'rsatar ekan. Hech o'ylab ko'rganmisiz, mana shu serialdan so'ng titrlarda Ubaydulla Omon deb chiqqaningizdan keyin ijodingizda qandaydir o'sish, rivojlanish bo'ldi. Aytmoqchimanki, balki hamma gap familiyangizdadir. Baqoyevga mana hech qanday e'tirozim yo'q, Baqoyev degan familiyaga. Shunchaki u endi taqdirimda shu bor ekan, omadim chop ketdi shundan keyin men ketib qo'yib. Payg'ambarimizga bir inson kelib murojaat qilgan, men otamning ismini emas, mana yazamning ismini olmoqchiman deganda yo'q deganlar kishi. Har bir inson kelajakdagi odamlar san kimni nasldan kelganini bilishi kerak. Shuning uchun albatta otangni yaxshi ko'rasanmi, yomon ko'rasan, otangni nomi bilan yurishing kerak deb tushuntirgan ekanlar. Shuning uchun bu endi nima deysizki, astrologga to'liq aytgan, bu ta'sir qilar ekan insonga. Umuman har bir ism odamga qandaydir bir uni xarakteriga ham ta'sir qiladi. Men ko'p analiz qilaman shu odamlarni, mana shu Ubaydulla degan odamlarni kuzataman, menga baribir qanaqadir xarakterimga o'xshash tomonlari bor.
biz Ubaydulla degan insonlarda bir qandaydir o'xshashlik bor. Demak, xuddi shunday Murod degan odamlarda, aytaylik, Yodgor degan odamda bar kun o'xshashlik bo'lar ekan. Demak, ta'siri bor. Gapingiz to'g'ri. Ko'pchilik sizni hind aktyorlariga o'xshatadi. To'g'rimi? Shu bois bo'lsa kerak, hind ota rolini ham o'ynagansiz. Hindistonda bo'lganingizda hindlar sizni xorijlik ekanligingizni anglashganmi? Men bunisini bilmayman. 3 ta guruhdan syomka qilayotgan paytimizdan 3 guruhdan vakil keldi. O'ta vaqt juda g'animat. Shovqin bilan bir mashina keldi, yugurib tushdi assistent keldi menga. Bir inglizcha qilib, inglizchani bilasanmi dedi-da? Yo'q dedim. Yo'q deyishimda mashinaga o'tirdi ketdi. Boshqa savol-javob ham qilmadim. Syomkaning oxirigacha yana 2 ta assistent keldi. Ya'ni o'sha syomka plashetkadan gap tarqalgan guruhlarga. Mana shundan men fikr qildimki, agar tilni bilganimda 3 ta filmga tushib kelar. Bir narsa yana esimda qoldi shu Hindistondan. Ovqat paytida bizning guruhimiz bolalar restoranga boramiz dedi. O'sha Yevropacha ovqat olamiz. Men qoldim. Aytdim, bir hindlarning ovqatlarini tatib ko'ray dedim-da. Shunaqangi bir patnoslari bor. Patnoslarda likopchalar, o'sha kosachalarning joyi bo'sh. Shunday kelasiz, qo'yadi povar, guruch, nahot, karam, hammasidan qo'yadi. Ikkita yalak non. Keyin borib qo'l bilan yeysiz. Hamma qo'l bilan yeydi. Men ham oldim o'sha hind ovqatlarini. Qarasam bir 20 ta odam o'tiribdi. Rejissyor, operatorlar boshqa joyda o'tirdi. Men borib o'shalarning yoniga o'tirdim. O'tirib bismillahir rahmanir rahim endi boshlayman desam o'sha 20 ta odam turib ketdi o'rda. Voy dedim, men demak bularni bir qoida qonunni buzilibman-da, biror narsa noto'g'ri qilibman deb o'yladim. Endi nima qilishimni bilmayman, tilni bilmayman. Keyin bir o'zim shu katta stolda o'tirib ovqatlandim. Ovqatlan bo'lgandan keyin perevodchi keldi restoranga borgan perevodchi. Aytdim, mana shunday bo'ldi. Men o'tirishimda mana bular turib ketdi. Men nimani noto'g'ri qilsam? Yo dedi, siz noto'g'ri qilganingiz yo'q dedi. Siz bilmasdan qilgansiz. Ular siz bilan o'tirishga haqqi yo'q. Men aytdim, nimaga? Siz aktyor. Ular texnik xodim. Ular Hindistonda aktyorlarni ruhoniylarga yaqinlashtiradi. Ya'ni aktyorga aktyor bu Allohning nazari tushgan odam. Ularni siz bilan yonma-yon o'tirishga haqqi yo'q. Ana o'shanda men hayron qolib, yana bir marta tanlagan kasbimdan shukr qilib, mana shu tajribot bilan qaytib kelardim men Hindistondan. Bilamanki, Bollywood kino industriyasiga juda katta havas bilan qaraysiz. Tasvirga olish jarayonlarida sizni nima ko'proq hayratga soldi? Katta professionalizm. Juda katta professionalizm. O'tta bir katta qasr. O'sha qasrni mana uyim qilishlari kerak, professorning uyi. Bo'mbo'sh qasr, hech narsa yo'q. Shunday mashina keldi. Ochildi, hamma o'z ishini biladi. Shart-shart rasmlarni qo'yaplar, divanni qo'yaplar, narsani qo'yib. Yarim soatda professorning uyiga aylandi qasr. Hayron qoldim, bilasizmi? Yoki plashetkada bitta odam bor, suv tashuvchi. Uni boshqa ishi yo'q. Mana shunday o'tirdingizmi, shunday keladi. Chi, kofe, nima, water deb so'raydi, bir narsasini aytasiz, keltirib beradi. Ichi bo'lganingizdan keyin qayerda bo'lsam, o'zi kelib o'sha idishdan oladi, o'ylaysan. Qiladigan ishi mana shu. Bildingizmi? Har kim o'z ishi bilan band. Unaqangi hali bizni plashetkada bitta odam 100 ta ishni qiladi. Ularda bunday emas. Ularda bitta ishni bitta odam bajaradi. Yana bir narsaga hayron qoldim. O'sha operatorni teleshkasini taradigan bir odam kerak-da. Motor degandan keyin sekin relsda yurish kerak-ku. O'sha odamni operator o'zidan ustun ko'radi. Oldin o'shani ovqatini nima qiladi? Tekshiradi, ovqat berdilarmi yo'qmi. Keyin o'zi. Shunaqangi bir professional bo'lsangiz, sizni qadringiz baland bo'ladi u yer. Mana shu narsalarga men e'tibor berdim. Juda tez ishlar ekanlar. Hali dubl degan narsa yo'q deyarli. O'sha baletmeyster bir marta ko'rsatadi,
aktyor onu kılış gerek, operatör onu alış gerek. Keyin ikinci harakatını görsede de o kılış gerek, o alış gerek. Buna hangi şöze bir pizza kılıbıyor, şaşma mangi yok mu? Buna narsalar bunlar geliyor. Bana şu narsa getirip oradın. Bir industriye de. En yoktırgan Hint soundtrack iz var mı? Yaşlılıkta kurgan kinolarımdan keyin, o'sha asosan o'sha Raj Kapurning kinolarini sevganmandi. O'shalardan keyin menga bitta kino yoqdi, juda ta'sir qildi Vir va Zara. Janam dekhlo mit gayi duriyan main yahan hum mana shu narsa menga juda katta ta'sir qildi. Yash Chopra olgan kino, o'sha kino menga ma'qul bo'ladi. Mana shu Vir va Zara. Bu siz hozir kino haqida gapiraman. Man soundtrack qo'shiq haqida. Ha, mana o'sha kinodagi soundtrack. U vokzalda xayrlashadi-yu bir-biri bilan. E'tibor bermaysiz. Xayolida kelib bir-biri bilan muloqotda bo'ladi-yu, vaholanki bir-biridan uzoqlashyapti. Shunaqangi bir xot qilganda juda menga ta'sirchan bo'ldi shu soundtrack. Juda katta ta'sir qoldirdi menga. Siz hind qo'shiqlarini ham xirgoya qilib turasizmi? Balki ko'rsatuvimiz uchun eksklyuziv xirgoya qilib berasiz. Yomon so'zlarni bilmayman shunchaki. Siz aktyorsiz. Do'stu do'stu naraham. Pyare pyare naraham. Zindagi hame tera. Eto baz naraham. E'tibaz naraham. Men ertalab piyoda ishga boraman. O'sha vaqtda chiqaman. Mana shu minorlarni, madrasalarni, gumbazlarni yonidan hind ashularini xirgoya qilib ishga boraman. Kechqurun qaytayotganda bu imkoniyat yo'q, chunki ko'chada odam ko'p. Boshqacha tushunishlari mumkin, shuning uchun erta manaki, erta men va Buxoro. Va hind ashulalari. Biz qahramonlarimizning sayohatlari bilan ham qiziqamiz. Ayting-chi, oilaviy sayohatlar bo'lganmi yoki hammasi ish yuzasidan? Men umuman sayohatga yo'qman. Mana shu yo'l azobi, go'r azobi deydi-yu, mana shu meni juda nima qiladi. Chamadonni ko'tar, ochib ber, hujjatlarini chiqar, butkani tagidan o't, jiringlarda yana o'ting, jiringlarda yana o'ting. Gastinchaga bor, bir narsani to'ldir. Mana shu narsalarni o'ylasam hech qayerga chiqqim kelmaydi mana. Shuning uchun men kam chiqqanman. Bir marta mana Germaniyaga olib borishdi. Buxoroning kunlari bo'ldi. O'zbekiston elchixonasi tashkil qildi. Men o'shanda Buxoro haqida 20 minutlik kino oldim, hujjatli film. O'sha film bilan men ham qatnashdim. Kechqurun meriya bizga choy berdi. O'nlardan o'tgandan keyin Serika boshladim men birozim ketaman deb o'yladim. Piyoda yaqin edi gastinsa. Xayrlashdim ammo bilan chiqdim. Ketyapman. Bon shahri. Ko'chalar eski shahar. Ko'chalari 5 metrli ko'chalar. O'ta g'ishtdan qilingan, hali qayroqdan qilingan, top-toza nimalari bor, trotuarchalari bor. I albatta chorrahada mana shu 5 metrli joyga svetofor. Albatta svetofor bor. Kelyapman. Bir mahal bir guruh mast
bir yosh o'sha nemislar o'tdi-da, hali sochlarini bunday qilgan, bir har xil bir balolarni taqqan gitara ham bor. Xoholab kulishib, bir-birini urib, mast-da hammasi. Men sal o'zim chetga oldim, aytaman, savol bersa javob bera olmayman. Bir nima bo'lishi mumkin, tushunmovchilik bo'lishi mumkin. O'tdi ular, endi bularning orqasidan ketyapman. Endi ishonasizmi, mana shu mast bezorlar svetoforga kelib to'xtadi. Na moshim bor, na melisa bor, hech kim yo'q. Turdi. To o'sha yashil nima bo'lmaguncha. Ularning orqasidan men ham turdim. Agar ular bo'lmasa o'tib ketardim menda. Hech kim yo'q, o'tib ketardim, gapni ochdi. Ularning orqasidan turdim mana. Ular o'tgandan keyin men ham o'tdim. Mana shu narsa menga, ya'ni bilasizmi, qonunga nisbatan munosabat. Qay daraja birali bezori bo'lmasa ham, lekin o'sha qonunni tanolar ekan, qonunni bo'ysunar ekan qonunga. Mana shu fikrga keldim menda. Mana shu mana shu 1 hafta bo'lgan bo'lsa, eng katta taassurotim mana shu Germaniyada. Yana ikkinchi taassurotim ayollarida na qosh bo'lar ekan, na kiprik. Bir qiziq ayollarida, hali nemis ayollari samolyotga kirganimda o'zbek ayollarni ko'rib, shunaqangi ko'zimga chiroyli bo'lib ko'rindi. Hammalar hammasi bilan quchoqlashib ko'rishib, zerikalni sezdim o'zim ham, tushundingizmi? Bir mana shu narsa esimda bor. Aslida rejissyorsiz, lekin hamma sizni aktyor sifatida yaxshi tan oladi. Tasvirga tushish jarayonlarida rejissyorlarni ham ishlariga aralashasizmi? Qandaydir maslahat, takliflar bildiriladimi? Albatta. Qanday qabul qilishadi buni? Ba'zilariga yoqmaydi. Unda men chetlaraman. Yoqmasa, tamom. Umuman suratga tushmaysiz? Yo'q, tushmayman. Tushmaysiz? Yo'q. Chunki men ularga aytganman. Rolimni o'zim talqin qilaman. Rolimni o'zim talqin qilaman. Siz emas. Siz umumiy filmni o'ylang, mizansenalarni o'ylang, lekin munosabatni partnyorga, rolni talqinni menga qoldiringlar. Deyarli bir ikkita rejissyor bilan sal gapim qochgan. Qolgan hammalari minnatdor bo'lib, quloq solib maslahatlarni olib, men avvalambor ssenariyni ularga tanqid qilib beraman, kamchiliklarni aytaman ssenariyni. Undan keyin partnyorlarimga aytamanki, mana bu noto'g'ri tanlabsizlar, bu bunga to'g'ri, mana bu to'g'riroq kelardi deb maslahat beraman. Vot, ana undan keyin epizodni o'zim qilaman. O'zim qilaman, o'tirib, ana undan keyin rejissyorga aytaman, ana qarang, mana shunday biz tasavvur qilyapmiz bu voqeani. Rejissyorlar uchun sizni Buxoroda yashashingiz noqulaylik tug'diradi. Chunki siz bilan bog'lanish juda qiyin. Faqat uy telefoni orqali, to'g'rimi? Aytgancha, nima uchun uyali telefondan foydalanmaysiz? Men yoshligimda 3 mahal o'lim haqqini telefon orqali eshitganman. Bittasini aytib beraman, yaqin do'stim meni kuzatayapti. Aeroportda. Men o'qiyman Toshkentda. Ertalab meni kuzatyapti, biletim 12 larda. Keyin kelmadim, Odil dedim, bor ishingni qil dedim. Men ketaman o'zim, bilet bor dedim, registratsiyadan o'tdim, bor ishingni qil dedim. Men xafa bo'lmayman. Quchoqlashib, xayrlashdi bu bilan ketdi. 5 larda yetib bordim Toshkentga. Endi holiday yashardim ijarada. U o'z kamper chol bilan quloqlari sal nimaydi, telefonni hovliga qo'ygan. Stolga baland ovozni qilib. Shu kelayotganimda jaranglayapti telefon. Qalbimdan ochdim eshikni, kirdim telefonni, shunday olsam, singlim: "Aka, Odil o'ldi" dedi. Endi tasavvur qiling mana ahvolimni. 20 yoshdaman. Birinchi marotaba yaqin odamim dunyodan o'tyapti.
Білмей, ұшы зақаты наманы қойдым, трубканы шықтым, ешікіні ептім, кеттім әне вокзалға. Бір амалап ұшы елдер жүді қиын әді, транспорт, билет алыш, бір, білмей ма, қана қадыр азаблар білен, проводник білен қатнашып, Бұхарға келіп, ұшы марасында қатнашып, қайтып кегенмен, азғына вақ өтір өтмес, яна шы вақия қайта қалды. Яна телефон арқалы, яна ұлым қабары. Мана шу-шу телефонны жәрінгілігісіні ешсам, юрагем ойнап тұрады. Образларыңыз жүді самими ва намунали. Қызық, ойлада хам намунали оты, бобо, тұрмыш ортағымысыз? А, жүдайым. Хеч кем, хеч кемні бұ дүниадан өзгар тұр алмайды. Шының үчін, хатыныңызне, фарзандыңызне, qarindoshlaringizni ham o'sha qandaylikcha bo'lsa o'shanday qabul qilish kerak. O'shani kamchiliklari bilan qabul qilish kerak. Chunki men ham shakar emasman, men ham asal emasman, mendan kamchiliklar bor. Meni ham xuddi shunday qabul qilishlari kerakdir. Ya'ni o'sha kelishuv qilgan darajada yashash kerak. Masalan, men texnikada yo'qman. Lampochka kuysa qo'shnini chaqirish kerak, men qila olmayman. Lampochkani Nima qila olmaymanda yangisini. Bozor qilishni yaxshi ko'raman, bozor qilib berishim mumkin. Oshxonada yordam berishim mumkin. O'zimni narsalarimni o'zim dazmollashni yaxshi ko'raman. Mana bu meni tomondan yordam. A qiyinchilik mana shu texnikada yo'qman. Kran buzilsa slesarni chaqirish kerak. Svet buzilsa elektrikni chaqir. Ish qilib nima mana shunday prinsip bor. Chumchuqni so'ysa qassob so'ysin. Har kim o'z ishini qilsin. Aktyor aktyorligini qilsin, elektrik elektrikligini qilsin. Oilangiz kattami? Ha, yo'q, ikkita qizim bor. Ikkita nabiram bor. Davom ettirmoqchi. Yo'q, men o'zim qo'ymadim. Men o'zim qo'ymadim, o'zim ikkovlar ham xohlardi. Bizning ishimiz bilasizmi, ko'p narsa omaddan bog'liq. To'g'ri. Juda ko'p narsa omaddan bog'liq. Men bilaman o'sha mana shu viloyat teatrlarida mahoratli, talantli, talantli aktyorlar borlar. Omadi chopmaganda ularni ekran ko'rmagan. Men aniq bilaman, har bir aktyor, u agar aktyor bo'lsa, u albatta kinoni orzu qiladi. U televideniyani orzu qiladi. U o'sha muxlislari respublika miqyosida bo'lishni orzu qiladi. Bu tabiiy narsa. Bir jurnalist mashhur aktyorlardan dunyoga o'ylab savol berganda, aktyor kim deb savol bergan. Sizningcha aktyor kim? Charlie Chaplinga bergan, Raj Kapurga bergan. Menga eng yoqqan javob Marlon Brando degan amerikalik aktyor. U shunday degan. Aktyor shunday yigitki, agar u haqida 5 minut gapirmasangiz zerikadi. Shuning uchun bizning ishimizda omad kattaroq o'ynaydi. Shuning uchun men ruxsat bermadim. Bir intervyuingizda aytgan edingizki, men o'z oldimga maqsad qo'ymayman. Shu rostmi? To'g'ri. Nima uchun? Yo'q, men shu kunni bilaman. Men bilmayman ertaga nima bo'ladi. Lekin maqsadsiz hayot xuddi kapitansiz kemaga o'xshaydi. Yo'q, meniki kema ketyapti. Mana bugun chaqirdingiz meni, mana. Men bilaman, bugun men Firuza bilan uchrashim kerak, intervyu berishim kerak. Mana shu hozircha mana maqsadim. Aniyada hozir bu yerdan chiqaman, men borib bilet olishim kerak Buxoroga. Mana bu meni maqsadim. Lekin baribir rejalashtirapsiz. Ha, bunaqangi yo'q. Oldinga perspektiv nimalar qo'ymayman. Yo'q. Perspektiv nimalar qo'ymayman. Rejalar yo'q uning. Qancha ko'p reja qo'ysangiz, shularga erishmasa shuncha alam qiladi. Shu bugun kunda yashayman menda. O'sha Hazrati Bobodinning gaplari bor. Kechani o'ylama. Kecha o'tib ketdi. Oldinni o'ylama, u hali kelgani yo'q. Bugunni o'yla. Men mana shu prinsipdaman. Lekin bu to'g'ri prinsip deb ayta olmayman. Hozir yoshlarni to'g'ri tushunishlari mumkin. Mehnatsiz hayot yo'q. Mehnat hayot yo'q. Shu bir parcha nonga ega bo'laman desiz, bir piyola ko'k choyga ega bo'lmasa, bir mehnat qilish kerak-da. Ha, ular bir piyola choy bilan nonga emas-ku, ular pirojno yemoqchi, to'g'rimi? Ular qora ekra yemoqchi, xo'p, banan yemoqchi, demak, ko'proq mehnat qilish kerak. Hayot bayram emas. Lazzat emas. Hayot mehnat. Har kunli mashaqqatli mehnat.
yosh bolani oyisi turg'izadi. Tur dedi, boshqaga boramiz. Mehnat. O'tirishi kerak, unga yoqmaydi, yuzini yuvadi, ovqat yegisi yo'q, unga majbur qilinadi. Bu ham mehnat. Undan keyin maktab. Tur, darsini qil. Papkani taqla. Bu ham mehnat. Ana undan keyin kollej. Ana undan keyin nasib qilgan bo'lsa institut. Ana undan keyin umringizni oxirigacha ish. Agar vijdoningiz bo'lsa. Agar vijdonli bo'lsangiz, agar oilamni boqaman desangiz, kuni kecha mehnat qilish kerak. Shuning uchun hayot bu mashaqqatli mehnat va sabr. Hayotning mazmuni mana shu. Siz uchun mashhurlik, shon-shuhrat bu nima? Mas'uliyat. Birinchi darajada bu mas'uliyat. Mashhur odam oddiy odam qilgan ishni qilishga haqqi yo'q. Men muzqaymoqni yaxshi ko'raman-da. Men yozda egalar qilardim shu ishni. Stakanchida muzqaymoqni yeb ketardi. Hozir qila olmayman bu ishni. Mumkin emas menga bu ishni qilish. Yarashmaydi. Yarashmaydi-da, odamlar kuladi-da. Mana shunga o'xshash, men yo'q, masalan, davralarda o'tirasiz. Ba'zan erkin o'zingiz keladi. Buni ham qila olmaysiz, chunki hammasiga qarab turibdi. Qanday vilkani oldingiz, qanday og'izga bordingiz ovqatni, tushunasizmi? Yo tos beradilar, hamma diqqat bilan qaraydi, nima? Siz aqlli gap aytishingiz kerak. Ish qilib bu mas'uliyat. Sizni bilmayman qanday, lekin men bugungi suhbat orqali qandaydir ijobiy energiya bilan oziqlandim. Biz bilan bugun imkon qadar samimiy bo'lganingiz uchun tashakkur etib, suhbatda sayohat uchun minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Sog' bo'ling. Omad tilayman ishlaringizga. Rahmat. Keling, choy iching.